Avvalambor barchaga assalomu alaykum. O'yinga Lokomotivga bularni o'yinni ko'rib yaxshi tayyorgarlik qilgandik, lekin ko'rib turganingizdek futbolchilarimiz ozgina nima deydi, o'ziga ishonch yetishmadi. Tak bollarga o'zimning futbolchilarimga hech qanaqa bir e'tirozim yo'q. Lokomotiv jamoasini g'alaba bilan tabriklayman. Bekorga bular nima deydi, jadvalda birinchi o'ringa ketmayapti. Bu o'yinni tahlil qilib, keyingi o'yinga tayyorgarlik qilishni boshlaymiz. Anvar aka, o'zlardan hakamlikni qanday baholaysiz? To'g'ri, endi hakamlik misol bosh murabbiylar nima qilmaydi-yu, lekin baribir bugun ko'p hollarda raqib foydasiga qaror chiqardi. Endi hakamlar ko'p gapirilyapti bular haqida. To'g'risi, ularda nima deydi, hakamlarni o'zini tekshirayotgan qo'mitasi bor. Ularni o'zlariga qo'yib beramiz. Lekin haqiqatdan bugun birinchi vaziyatda men kak futbolchi sifatida aytamanki, Zoirov yiqitilganda 11 metrli jarima to'pi bor edi, ishonch bilan aytaman.